بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Allohimizga hamd va sanolar bo'lsin. Va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimizga salovat aytinglar. Hurmatli musulmon birodarlar, bugungi meni mavzuim Islom shariatida qaysi bir mu'min musulmon birodarimni yo muslima singlimizdimi, opamizdimi, agar sochiga oq tushsa yo birinchi musulmon birodarimda, akamdimi, ukamdimi, saqqoliga oq tushsa, shuni yulib tashlashlik, uzib tashlashlik islom shariatida bormi? Joizmi, joiz emasmi? Albatta, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qaytarganlar, harom. Hozirgi kunlarda juda ham ko'p opalarimiz va singillarimiz, akalarimiz, ukalarimiz agar sochlariga bir dona oq tushsa, yulib tashlaydi, qarilikni alomati deb. Yo'q, ko'p ayollar sochlarini qora rang qilishadi, yosh ko'rinay deb. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qora rangga sochdi va saqolni qaytarganlar va bu harom islom dinida. Va ko'p yigitlar saqollarga oq tushsa, bir dona tushsa ham yulib tashlaydi, yo qora rang qiladi, yo qirib tashlaydi. Bu mutlaqo mumkin emas. Subhanalloh, juda ham ko'p hadislar kelgan. Hozir mazlarga biiznillah bitta hadisda aytib beraman. Biiznillah bu sahih hadisdan. Bismillahir rohmanir rohim. عن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تنتفع الشيبة لا تنتفع الشيبة نماذا كان أزميلار سوچلارين ده و سقلارين ده اگر اوق تشكن بسا ما من مسلم يشيب شيبة في الإسلام qaysi musulmonni sochiga agar oq tushsa islom dinida subhanalloh illa kanat lahu nuran yawmal qiyama magaram qiyomat kuni nur bo'lar ekan. Subhanalloh, Allohu akbar. Bu hadisni qaranglar. Agar qaysi musulmon birodarimizda agar sochiga oq tushsa yo saqoliga oq tushsa qiyomat kuni bu nur bo'lar ekan. Nur. Va boshqa hadislarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, qaysi musulmon birodarda agar har bitta sochi oqarsa yo saqqoli oqarsa, subhanalloh, har bittasiga ajr bo'lar ekan. Uni qaranglar, ham hasanat, ajr va qiyomat kuni nur bo'lar ekan. Allohu akbar. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarim, sizni sochingiz oqardimi? Saqolingiz oqardimi? Alhamdulillah, bu Allohning ne'mati. Bu qarilikda alomati deb qaro kraskaga bo'yamang. Opalarimiz ham, singillarimiz ham ayollar ko'proq sochlarini rang qiladi. Alhamdulillah, bizdagi bor ne'mat ayollarda yo'q. Ulardagi bor ne'mat bizda yo'q. Lekin alhamdulillah, erkaklar sochlari oqarsa qaro rangga bo'yamanglar va soqollaring oqarsa ham qaro rangga bo'yamanglar va uzmanglar. Alloh taolo mana shu ajrdiga bizni yetkazganiga alhamdulillah. Mana shuni bilmagan musulmon birodarlarga tarqatinglar va farzandlarimizga o'rgataylik va qizlarimizga. Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin. Doim o'ynab kulib xursand bo'lib yuringlar. Alloh taolo bizni yana yilga yana mana shunday muborak kunlarga yetkazsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos sizlarga. Assalomu alaykum va rahmatulloh.